sizlerle var. Hikaye kirli verdikim. Mecan haliyette deyizler bir yığılıyım. Bir gün kısıydı. Hazret Umar deyken. Hazret Umar. Sahih mas. Bitti adamdan rivoyat qilingan Hulli degan odam menimcha Shi'alarni oyatullohlardan, Shi'alarning olimlaridan, rofizalaridan. O'shandan qilingan rivoyatni keyin xatiblar, voizlar tarqatib yuborgan. U gap Hazrat Umarga tegishli emas. Buni bir qancha sabablari bor. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni qiz farzandlari Hafsa. Ha? Hafsa onamiz. Hafsadan oldin qiz farzandi bo'lganligi to'g'risida rivoyat yo'q. Ayollarini hammasi ma'lum. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni singillari ma'lum. Hazrati Umarni iymonga kelganlariga sabab bo'lgan qiz. To'g'rimi? U ko'milmagan. Hazrati Umarni ammalari ma'lum. Hazrati Umarning atrofidagi ayollar ma'lum. Qizini ko'mgan jahiliyatdagi qabilalar ko'p bo'lmagan. Bitta, ikkita qabila ko'mgan. Bitta yoki ikkita qabila qizini ko'mgan. Hazrati Umarning oilasida bunaqa gap yo'q. Agar bo'lganda Hafsani ko'mardilar. Yana qizini ko'mganlar jamoasini ichida, qizini ko'mganlar jamoasini ichidagi odat birinchi qizni ko'mgan. Hamma qizni ko'mmagan. Odatda birinchi qizini ko'mgan. Yana bitta bu gap Hazrati Umarga tegishli emasligiga dalil sahih hadis bor. Hazrati Umarni o'zlari rivoyat qilgan. O'zlari. Umar radhiyallohu anhu ni o'zlari roviy. Men deydilar payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan birga edim. Bir odam keldi, aytdiki, 9 ta qizimni ko'mganman dedi. Jahiliyat paytida dedi. Men endi kafforatiga nima qilaman dedi. Deganda payg'ambarimiz 9 ta tuyani, 9 ta kulni ozod qilasan dedilar. Men tuya boqarman dedi. Kul yo'q menda dedi. Kul endi qimmatda. Unda 9 ta tuyani so'y dedilar. 9 ta tuyani so'y dedilar. Hazrat Umar rivoyat qilibdilar. Haliga odam ketdi, 9 ta tuyani so'ydi. Voqiya roviyni hayotiga tegishli bo'lganda edi. Hazrat Umar qizlarini ko'mganlarida edi. O'sha rivoyatdan keyin men ham qizimni ko'mganligim uchun bitta tuyani so'ydim deyishlari kerak edi. Taqozo shu odatda roviy shunaqa deydi. Lekin unaqa deganlari yo'q. Va barcha ulamolar bir ittifoq aytadiki, rivoyat faqat rofizalarning manbasidan tarqagan. Rofizalar shunaqa ahli bid'atki, ularning rivoyatlari mutlaqo olinmaydi. O'zi odatda ahli bid'atlarning rivoyatlari bir shart bilan olinadi. Qaysi shart edi? Ahli bid'at rivoyat qilar ekan, bid'atini o'zini qo'llab-quvvatlash uchun bo'lmasa olinaverardi. Tarixda muhaddislar buni gapirgan. Lekin rofizalarning rivoyatlari o'zini qo'llab-quvvatlamasa ham olmaymiz. Rofizalar dunyoda eng katta dushman kim desa Umar deydi. Umar haqlarida mutlaqo to'g'ri gapni gapirishi mumkin emas ular. Tushunyapsizmi? Bu gap mutlaqo to'g'ri emas. Hazrat Umar haqlarida bunga o'xshagan gapni tarqatib, obro'sizlantirish uchun urinish, montaj bu ham. Lekin yana bitta oxirgi ehtimol. Farazan shu ish bo'lgan taqdirda ham jahiliyat paytidagi ish keyin Hazrat Umarga ta'na sifatida ishlatilmaydi. Chunki shirkni kechiradi Alloh taolo. Qolganini kechirishligi erta kunda. Lekin rivoyatlar shuni tasdiqlaydiki, Hazrat Umar qizlarini ko'mmagan. Ko'madigan qizlari bo'lmagan. Eng katta qizlari Hafsa. Ayollari, bolalari, farzandlari hammasi nomma-nom turibdi tarixda. U kishiga nisbatan bu narsa tuhmat. Rahmat.